Rebecca o'g'lini tarbiyalab, voyaga yetkazadi va yillar o'tishi bilan ularning yaqinligi kuchayadi va bu nimaga olib keladi? Xullas, o'zingiz hamma narsani ko'rib bilib olasiz. Hammaga salom. Bu Akfilmiz va men bu filmni sizlarga aytib berish uchun tayyorladim. Siz tayyormisiz? Demak, boshladik. Agarda siz futbol o'yiniga qiziqsangiz, Mosbet o'z futbol turnirini ochiq deb e'lon qiladi. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng, futbolning barcha hodisasiga 15 ming so'mdan oshiq summani tiking va kerakli ballarni to'plab, qimmatbaho sovg'alarga ega bo'ling. Sovrinlar jamg'armasi 125 million so'mgacha. Turnirda ishtirok etish uchun sayt manziliga o'tib, ishtirok etish tugmasini bosing. Tezroq hisobingizni to'ldiring va o'yinni boshlang. Sayt manzili kommentariyadagi silkada. Bizga birga katta bo'lishgan Rebecca va Tomini ko'rsatishadi. Ular bir-birlarini sevishadi. Afsuski, Rebecca'ni Tokioga ko'chib ketishiga to'g'ri keladi va shu yerda ularning sevgisiga masofa nuqta qo'yadi. Oradan 12 yil o'tadi va qiz go'zal Eva Green bo'lib ulg'ayadi. Rebecca Tomining uyiga keladi. Он уже давно тут не живёт. Live now. А где же он теперь живёт? Помните ту небольшую гавань, что у самой дамбы? Айтканча, бу Томининг онаси бўлади. Ребекка ўша уйга келади ва нотаниш бир аёлни кўради. Ещё Томаса. I'm Thomas. Я Томас. Xullas, ular birga tushlik qilib, o'tmishni eslashadi. Umuman olganda yoqimli suhbat qurishadi. Tabiiyki, bu Tomini yurgan qiziga yoqmaydi. Может, пора вам друг дружку обнюхать? To'g'ri-da, raqib ayol paydo bo'ldi-ku. Ular birgalikda ko'proq vaqt o'tkazishardi. Va Rebecca? Она твоя подружка? Вчера я её увидел первый раз в жизни. Aytgancha Tomi qizni yonida yechinadi va suzishga ketadi. Hamayli ular gaplashishda davom etishadi. Tomi u ketayotganda unga sovg'a qilib bermoqchi bo'lgan sovg'ani ko'rsatadi. Тем утром кефем тебе так мол. Я хотел отдать её тебе. Колесница. Bu aslida shilliq qurt edi. Ular o'pishishadi. Так странно. O'rtalarida iliq munosabat paydo bo'ladi. Tomi 2 kunga ketishi kerakligini aytadi. Rebecca u bilan birga ketishni xohlaydi. Ma'lum bo'lishicha, Tomi faol odam, aktivist ekan va u klonlashtirish bilan shug'ullanadigan bir idoraga qarshi chiqmoqchi bo'ladi. Rebecca allaqachon uni sevib bo'lgan edi. Shuning uchun u uning har qanday g'oyalarini qo'llab-quvvatlaydi. Uchinim tam massovuyu isteriyu. Ular yo'lga chiqishadi. Ular yo'lni yaxshi davom ettirishadi. Chiroyli suhbat qurishadi va hamma narsa yaxshi edi. Lekin keyin birdaniga Rebecca'ni hojatga borgisi keladi. Silni. Badly. Silni. Ular to'xtaydilar. Rebecca mashinadan uzoqlashadi va shu payt Tomini mashina urib yuboradi. Haqiqatan olganda ham bu juda dahshatli sahna, chunki Rebecca hammasini hali tushunib yetmadi. U mashinaga chiqadi, Tomini jasadiga qaraydi va shunchaki barcha his-tuyg'ularini ko'zlari bilan ko'rsatadi. Mana shuning uchun ham Eva Green ajoyib aktrisa. Vaqt o'tadi. Rebecca Tomining u har doim u bilan birga bo'lishini yozib qoldirgan sovg'asiga qaraydi. Tomining o'limidan so'ng Rebecca tushkunlikka tushib qoladi. U qattiq siqiladi. Qiz uning eski suratlarini qayta ko'rib chiqadi. Qiz yolg'izlikda umr kechirmoqda va uning butun hayoti barbod bo'ldi. Tomining otasi o'g'lini ham o'limini qiyinchilik bilan boshdan kechirmoqda. Xullas, Rebecca Tomining ota-onasini chaqiradi va uni hayotga qaytarish mumkinligini aytadi. Генетическое дублирование, согласие на эксгумацию, взятие образцов тканей. И кто же сможет его возродить? Rebecca qiz bu fikrga allaqachon rozi, lekin ona bunga qat'iyan qarshi va yigitni ota-onasi ketadi. Ertasi kuni Rebecca Tomini otasi bilan uchrashadi va u roziligini beradi. Biroq ota-onasi uzoqroqqa ketishadi. Suniy urug'lantirish muvaffaqiyat bilan amalga oshiriladi. Aytgandek, klonlash idorasida Tomining sobiq yoqtirgan qizi ishlaydi va u hali o'z rolini o'ynaydi. Homilador Rebecca Tomini qabriga boradi va hamma narsa yaxshi bo'lishini aytadi. Oxirida barchasi yaxshi kechadi va Rebecca farzandli bo'ladi. Сколько уже вашему? 3 months. 3 месяца. Bola o'sadi va 1-sinfga boradi. Rebecca uni otasiga nima bo'lganini aytib berishga qaror qiladi. Твой папочка погиб в автокатастрофе ещё до твоего рождения. Endi esa g'alati sahnalar yaqinlashmoqda. Ayol o'g'li bilan birga vannada cho'miladi va o'g'li unga bir she'r aytib beradi. U qayerga qarayapti? Ularning ikkalasi ham u yerda yalang'och edi. Keyin esa bizga onasi kompyuterda o'ynashga yordam berayotgan sahnalarni ko'rsatishadi. Ayol uni shunchaki hidlaydi. Mom? Mom? Tomini oldiga do'sti keladi va ular yuqoriga o'ynagani chiqib ketishadi. Keyin bizga Tomi va uning do'sti bir qiz bilan tanishganini ko'rsatishadi.
Rebecca ular Tommy bilan birga o'ynash uchun bu qizni uyiga taklif qiladi. Ammo qiz rozi bo'lmaydi va ma'lum bo'lishicha u klon ekan. Barcha bu ma'lumotlar uning ota-onasiga yetib boradi. Bu dunyoda klonlarni uncha yoqtirmas ekan. Если бы вы это знали, вы бы не стали звать её к себе домой. Нет, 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 конечно нет. Tommy klon ekanligidan hech kimni xabar yo'q, lekin bularni hammasi bir muddatgacha Rebecca va Tommy uyga ketishyapti va tasodifan Tommyni o'sha sobiq yaxshi ko'rganini ko'rib qolishadi. Buning ustiga u ota-onasi bilan gaplashgan edi. Yaxshi bo'lmadi albatta. Tommyni tug'ilgan kuni edi, ammo hech kim kelmadi. Но ведь он. А почему? Because they're stupid. Потому что они глупые. Mana sizga teng huquqlik. Bu barcha holatlardan so'ng albatta Tommy bilan Rebecca ko'chib ketishga majbur bo'lishadi va ular Rebecca va Tommy uchrashgan joyga ko'chishadi. Ona o'g'liga o'yinchoq dinozavr sovg'a qiladi. Ertasi kuni esa Tommy yangi do'sti bilan tanishadi. Ammo, привет, я Марк. Va u yangi do'sti bilan o'ynaydi. Umuman olganda oddiy bolalar o'yinlari. Kunlardan bir kun Tommy otasi qanday vafot etganligini so'raydi. А почему вы остановились? Мне хотелось писать. Bola hayron bo'ldi. Xullas, keyin ular xalinchalikda uchishadi va kurashishni boshlaydilar. O'yin natijalariga ko'ra o'g'li g'alaba qozonadi. Я теперь могу делать с тобой всё, что хочу. Go ahead. Но делай. Eng qiziqarlisi boshlanmasdan, sizlarni kanalimga obuna bo'lishingizni so'rab qolaman. Bu menga juda yordam beradi. Men sizlarga keyinchalik ham qisqa sharhlar bilan xursand qilaman deb va'da beraman. Hech qanday g'alati narsa bilan bu holat yakun topmaydi. Chunki uning do'sti keladi va negadir ular onasiga unga sovg'a qilgan dinozavrni birga ko'mishadi. Kechasi Rebecca Tommyning xonasiga keladi va unga o'sha dinozavrni beradi. Всё будет хорошо, мой милый. Biz bir necha yil oldinga o'tamiz. Rebecca Tommyning xonasiga kiradi, ammo Tommy u yerda yolg'iz emasligini ko'radi. Mam, это Моника. Моника? Мам. Это мама. Tommy onasidan Monika ular bilan yashashidan qarshi emasligini so'raydi. Она милая девушка. Хорошо, что она останется. Men uning ovozidan qandaydir og'riqni his qildim. Nima bo'lganda ham, Monika hamda Tommy vaqtichoqlik qilib, birga yaxshi vaqt o'tkazishadi. Ular birgalikda hatto mazali taomlar tayyorlashadi va onalariga yeyish uchun taklif qilishadi. Благодарю. Но сейчас мне не хочется, я потом. Okay. Ладно. Qisqasi Rebecca yana qattiq tushkunlikka tushadi. U doim ularni birgalikda vaqt o'tkazishlarini qo'ylaydi, siqiladi. Monikani ko'rgandek bo'ladi. U bilan salomlashadi, lekin tabassum soxtaku. Bir kuni u Tommyning yoniga keladi. Uni to'shagiga yotadi. Mam. Это ты. Yigit o'rnidan turadi, kiyinadi, lekin birdan xonaga Monika kirib keladi va u darhol Tommyning yoniga kelib, uni o'pishishni boshlaydi va qiz uning ichki kiyimiga qo'lini tiqadi. Rebecca bularning barchasini ko'radi, lekin baribir Tommy qizni to'xtatib, vannaxonaga chiqishni aytadi. Tommy va Monika o'ynashishadi va birdan Tommy onasi bilan o'ynashga qaror qiladi. Это уже не смешно. Всё, хватит. Monika ketadi. Nimagadir o'yinlar g'alati. Tunda Monika va Tommy birga bo'lishadi. Rebecca bularni barchasini tinglayotgandi. Кажется, она проснулась. U uyg'onib ketganga o'xshaydi. Ha, u uxlamagan edi. Qisqasi, bu kichkina oilada vaziyat qandaydir asta-sekin qiziy boshlaydi. Скажи хоть что-нибудь. Ammo hamma gap shunda ediki, Rebecca har doim g'amgin yurardi. Lekin bir narsa bir kuni haqiqatdan ham uni hayratda qoldiradi. Bir kun ularning uylariga Tommyning haqiqiy onasi keladi. U o'g'lining kloniga og'riq bilanmi yoki tushunmovchilik bilanmi qaraydi. Go inside now, Tommy. Иди в дом, Томми. Кто вы? Lekin nima bo'lgan taqdirda ham u hech narsa demaydi va ketadi. Lekin Tommyda savollar tug'iladi. Bu ayol kim va nega u unga juda tanish bo'lib tuyulyapti? U Rebekadan biror narsani bilib olishga harakat qiladi, biroq onasi unga hech qanday javob bermaydi. Bularning barchasi Tommyni jahlini chiqaradi. U bir necha soat vannaxonadan chiqmaydi. Keyin Monika undan ketayotganini aytadi. Tommyning g'azabi kuchaydi va u Rebekadan biror nima bilib olishga urinadi. Rebecca ko'z yoshlari bilan unga otasining noutbugini beradi. Tommy barcha rasmlarni ko'radi va butun hayoti yolg'on ekanligini tushunadi. Нет, нет. Tommy qo'rqayotganini aytadi. U o'zini va Rebeccani kimligini bilmaydi. Я даже не знаю, кто я такой. Ты что?
U Rebekani ustiga keladi va asosiysi u tirik ekanligini aytadi. Keyin esa ular birga bo'lishadi. Bularning barchasini men sizlarga ko'rsatmasligim aniq, lekin ishoning, u yerda hamma narsa bo'lgandi. Rebeka yig'layotgan edi va shu bilan birga tabassum ham qilardi. Ertasi kuni Tommy narsalarini yig'ishtiradi va uni tark etadi. Thank you. Спасибо тебе. Rebeka. Rebeka bir o'zi yolg'iz qoladi. Tommy qirg'oq bo'ylab ketardi. Shu bilan film tugaydi. Endi men kommentariyada qanday fikringizni yozishingizga juda qiziqyapman. Chunki film umuman bu haqda emas. Film Rebekani Tommyga bo'lgan sevgisi haqida. Haqiqiy Tommyga. Lekin bir narsa boshqacha bo'lib qolganini aniq. Nima bo'lganda ham bu hayratga tushadigan vaziyat. Hammasini izoh qoldirib yozing. Bu film haqida fikrlaringiz meni haqiqatdan ham juda qiziqtiradi. Bundan tashqari, birinchi kirganlar kanalga a'zo bo'lishni, like ham bosib qo'yishni unutmang. Yangi qisqacha sharhlarda ko'rishguncha.